او عالم، سنجکو و مسئولیتنه اوز گردنگه آلگن. حیات یولاردگه پست و بلند، غوغای و اغوالرگه قیرلب قرمز، مقصد یولده ثابت، قطعیت و جورتگه طول یورک صاحبه ده. یاشتگیدن شکلنشی آیل محیطی ده کتاب بلن بالغ. لرنه بابالاره زیالی بولیب Qo'qon xonligida mirza boshi bo'lib ishlashgan, otalari ziyoli, uning ustiga akalari ilmga kirib kelishida akasi ustoz Yoqubjon Isqoqovning ayrichi o'rni bor. Bizning oilamizda eng kenjamiz edi. Otamiz o'qimishli odam bo'lgan. Andijonda Sharxon degan joyda katta teatr va rejissyori bo'lgan otamiz. Katta olim edi, so'zsiz. U kashfi, masalan bir qiziq gap bor-da, kashfiyot qila oladigan olim. ilmiy jarayonga faol ishtirok etadigan olimlardandi va ilmiy kengashlarda doim eng muhim, eng konseptual fikrlarni, eng konseptual xulosalarni, burilish nuqtasini belgilaydigan fikrlarni ilgari surardi. Umr yo'ldosh sifatida men odamni ta'riflashga tilim ojiz. Chunki men u odam menga nafaqat umr yo'ldoshi, sirdoshim, do'stim, panohim qolaversa suyangan tog'imidilar. Bu o'zbek adabiyoti maydonida millat sha'ni uchun kurashga otlangan askar, yuksak olim Bahodir Sarimsoqovdir. Kitobga shunchaki qaramadi. Uni xazina, uni boylik deb bildi. Izlandi, intildi. Biz bitta partada o'tirib o'qiganmiz. Shu birorta domlalar tomonidan bu odam kelishmaydigaroq bir fikr aytiladigan bo'lsa, kutmasdilar-da, o'sha shunday bir qo'llar bilan bundoq qilib partaga urardilar-da, ruxsat so'rab turib, haligi nima bilan, domla bilan vaqtlashib ketardilar. Bu odam ko'p o'qirdilar-da, shu o'qiganlari mana shunday fikrlarga, o'zlarining fikrlarini bildirishga olib kelardi. Noto'g'ri fikrlar vaqtida yechimini topish kerak deb javob berardilar. Bahodir endi O'rta maktabni bitirgandan keyin Farg'ona davlat pedagogikasiga keldi. Farg'ona davlat pedagogikasi filologiya fakultetida o'qib turganda birinchi kursning oxiridan u kishini armiyaga olib ketdi. U vaqtda armiyaga olmasdi inisiyadan. Nega olib ketganini tushunmadik. Keyin bilsak, u tojik mahallada katta bo'lganimizda. U tojik tilini yaxshi biladi, tojik tilini bildigani, fors tilini bildigani. Undan keyin otamiz davlatda ishonchli idoralarda ishlagan. Men bo'lsam bu yoqdan aspirant edim shunda. Oborib bundan keyin Ozarbayjonda chegara, Ozarbayjon Eron chegarasida Lenkaran degan joyga qo'yib, o'sha yerdagi ham sanodan, hali radiodan ham jonli insonlar bilan muomila fors tilidan tarjima qilish kerak, forschaga fors. Shularga boshliq qilib qo'ygan Bahodirni. 12 kishiga boshliq bo'lgan Lenkaran degan joyda. Armiyalarni bitirib kelgandan keyin xullas Farg'ona davlat universitetini, tilla davlat universitetini bitirdi. O'sha paytlarda meni qaynog'am akalari Yoqubjon Isxoqov Akademiyada ishlaganlar, Fanlar Akademiyasida til adabiyot ilmiy tekshirish institutida. Ular do'st bo'lishgan, ular bilan To'ra Mirzayev bilan endi bitta joyda ishlashgan. Keyin ularni shu bitirishimizga yaqinroq akalari endi ukami mana shunday shunday adabiyotga qiziqishlari bor deb aytib berganlaridan keyin ular ham qiziqib qolganlar-da endi. Opki shu yerga laborant qilib joylaymiz. Endi bir qiziq holatda endi biz u hujjatlarni tayyorlash ham bizni to'yimiz kuniga to'g'ri kelganda bir nima bo'lib, endi nima esimga tushyapti. To'y bo'lyapti, o'tiribdilar ular nimada u akalar, ya'ni endi hujjat tayyorlash bilan ovoralar. Uni tayyorlab kelib mamiga qo'l qo'y, uni tayyorlab kelib mamiga qo'l qo'y degan xuddi shunaqa nimalar bo'lganda endi ko'z oldimdan o'tyapti. Yoqubjon aka. Taqdir chizgan yo'llar gohida qing'ir qiyshiq, gohida esa tekisu ravon bo'ladi.
Bahodir Sarimsoqovning hayot yo'llari ham shunday dog'uli. Bahodirni Farg'onada olib qolamiz deganda, o'sha yerda o'zini meni bir og'aynim bor edi, kapitan bo'ldi, u qarshilik qilgan. Bahodirni olib qolishga. Chunki Bahodirja o'zi tilshunos bo'lmoqchi bo'lganda, u tilshunos og'aynim qarshilik qilgandan keyin maktabga jo'natishgan. Men maktabdan keyin men To'ra Mirzayev Hoji Zariflar yonida o'sha ukang talantli edi. Maqolasi ham chiqqan tajriba haqida. Olib kelgin deb Hoji Zarif xudo rahmat qilsin. Ana shu odam qabul qilgan bu kishini chaqirtirib, dinda ilmda uchquni bo'lsa shuni sezadigan buyuk olimlar bo'lardi oldin. Keyin bu hozir shu bilan labarang bo'lib turib, labarang dissertatsiya yoqlagan. Kandidat ham bo'lmagan hali. Labarang bo'lib turib yoqlagan dissertatsiyani. Ana shunaqa juda iste'dodli shunaqa edi endi. U paytlarda universitet deyilmas edi, Farg'ona pedagogika instituti edi. Mana o'sha yerdagi domlalar ham mana keyin bularni bali ularni fikrlariga, boshqalariga, qanaqa yondoshlariga qarab bu odamni bilimiga ishonishardi-da, ishonishdi shular. Mana qancha vaqt mana men shu bolani o'qitganman u, shunga domlaman u deyishmasdan ular ko'pchiligi ustoz deb murojaat qilishardi bu odamga. Farg'onadan Toshkentga kelib, ilm yo'lida chekilgan mehnatlar, mashaqqatlar va zahmatlar bekor ketmadi. Bahodir asli tilshunoslik ruhida tarbiyalangan. Adabiyotshunos emas. Lekin bunga hali tilshunoslar qarshi turgandan keyin bu keyin marosim folklorlarini qishloq-qishloq, mana shu Jizzaxdan tushib butun bu Qashqadaryo, Surxondaryo hamma yo'lda yurib marosim folklorlarini yiqqan. Rahbari To'ra Mirzayev edi, xudo rahmat qilsin. Bahodir Sarimsoqovni ijodi bu ilmiy ijodi. O'zbek hozirgi o'zbek folkloristikasini bir shu gapni ishlataman, oltin fondini tashkil qiladi desam mubolag'a emas. Oltin fondini tashkil qiladi. Doktorlik dissertatsiyalarida juda ko'p qiyinchiliklarga uchradilar. Keyin hali nima deydi? Qarshiliklar. Ularni qanday yozganliklarini endi menga ayon, hani borardilar, juda ko'p izlanardilar. Tojikistonni shu masalan laqaylar o'sgan nima yashaydigan joylarga juda borib, juda ko'p izlanardilar. Biror yaxshi narsani topsalar xursand bo'lib ketardilar-da. Men hozir shu narsani topdim, meni mamun deb aytdi. Joyda shuni ishlatsam bo'ladi degan fikrlarni bildirardilar. Til adabiyoti institutidagi vaziyat, har xil holatlar taqozosi bilan Bahodir aka ilmiy yo'nalishini muayyan darajada o'zgartirishga majbur bo'ldi. Bu majburiyat nimada ko'rinadi? U kishi folklor bo'limidan adabiyot nazariyasi bo'limiga. Biz shunda uchrashdik. Men adabiyot nazariyasi bo'limida hozir ham ishlayman, o'sha paytda ishlardim. Shunda bizga rahbar bo'lib keldi. Shu yerda biz hamkorlik qildik va ma'lum shu adabiyot nazariyasi bo'yicha Bahodir aka o'zini yangi so'zini ayta oldi. Kichkinagina bir tor sohani mutaxassisi bo'lgan olim emas edi. U kishi birinchi navbatda katta folklorshunos edi. Folklor tarixini, folklor nazariyasini, folklor amaliyotini juda ham yaxshi bilardi. Xususan bizning dostonchiligimizni, o'sha o'zbek xalq eposini, turkiy xalq eposi namunalarini juda yaxshi o'rgangan edi. Ikkinchidan bizning qo'shiqlarimiz barcha nimalarni, o'sha marosim bilan bog'liq, mavsum bilan bog'liq va hokazo. Qo'shiqlarimizni juda chuqur o'rgangandi. Ertaklarni juda ham yaxshi o'rgangandi. Bundan tashqari xalq maqollarini ham e'lon qilgan edi. Undan tashqari xalq maqollari haqida nazariy maqollar ham bor edi. Va Bahodir akaning asosiy o'rgangan obyekti nomzodlik ishida bu o'zbek adabiyotida saj degan mavzu bo'lgan. Mana shu saj mavzusi atrofida Bahodir aka qadim o'zbek, qadim turkiy folklorda sajni vazifalari, undan keyin klassik adabiyotda, ya'ni mumtoz adabiyotdagi sajni qanday funksiya badiiy vazifa bajaradi, qanaqa shakllarda keladi, forslardagi, arablardagi xuddi shu tipdagi uslubdan qanchalik farq qiladi, saj o'laroq turkiy badiiy tafakkurni genezis jihatdan ibtidosini turkiy badiiy tafakkurdan oladimi yoki qayolardandir bu keyinchalik kirib kelganmi degan masalalarni
o'rgangandi. Bundan tashqari zamonaviy o'zbek adabiyotida ham sajni roli haqida o'sha romanlar, qissalar, asarlar misolida fikr yuritgandi. Bahodir aka bilan o'sha 1980 yillarda tanishgan bo'lsam, kishiga so'ragandimki, siz bu folklorga qanday kelgansiz? Desam, kishi aytdiki, men dedi, o'zi folklorga kelgan emas edim. Dedi, folklorda dedi, bir o'qituvchi bor edi, bir ko'zi yo'q edi. Bizda shu alpomish deb, alpomishni ustiga dostonni ustiga qo'lini qo'yib olib, gapirardi og'zini qishaytirib, odam dostonni ham o'qisi kelmasdi. Alpomishni ham yomon ko'rib qolgan. Shu yerga kelgandan keyin, eski kelgandan keyin, shu folklor bo'limida kirganimdan keyin bevosita folklor bilan bog'landim va folklor tadqiqotchisiga aylandim degan edi. Aslida Bahodir Sarimsoqovni nafaqat folklorshunos sifatida va adabiyotshunos sifatida, adabiyot nazariyachi sifatida, tilshunos sifatida va boshqa qiyosiy adabiyotshunos sifatida sohalarning deyarli ko'pchiligini egallagan olim sifatida ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari Bahodir Sarimsoqovning folklorshunoslik bo'yicha qilgan eng katta ishlaridan biri o'zbek marosim folklori haqidagi ishlari edi. Folklor o'zbek marosim folklorining janrlarini, o'zbek marosim folklorining strukturasi, ichki qurilishi, badiiyati, tarixiy shakllanish jarayonlari mana shunday bir katta masalalarni atroflicha o'rgangan, faqatgina o'zbek marosim folklori namunalari bilan emas, masalan, turkiy xalqlar, Yevropa xalqlari, yaqin sharq, uzoq sharq xalqlari marosim folklori namunalari bilan Bahodir Sarimsoqov solishtirib o'zbek marosim folklorining o'ziga xosligini, milliyligini asoslab bergan va bu jihatdan umuman o'zbek folklorshunosligi taraqqiyotiga juda ham katta hissa qo'shgan. Janrlar difuziyasi degan ishi bor. Difuziya degan so'z bu g'irt fizikadan olingan atama termin. Ya'ni hodisalarni va gazlarni bir-biriga qo'shilib o'qib ketish. Xuddi shu hodisani adabiy folklor janrlariga o'tkazishgan. Va folklordagi janrlar qanday qilib bir-bir bilan aralashadi, yaqinlashadi, birikadi va birikkandan keyin yangi hodisa hosil bo'lishi haqidagi qonuniyatlarni shu yerda ochib berilgan. Shu maqolasi masalan folklorshunoslikda voqea bo'lgan maqola desam hech mubolag'a emas. Bahodir akaning o'sha xalq dostonlari, xususan o'sha Alpomish dostoni bilan bog'liq va Rustamxon dostoni bilan bog'liq va boshqa bir qator dostonlar bilan bog'liq maqolalarni o'qib qaraydigan bo'lsak, ularda bevosita o'sha obrazlar bilan birga syujetning ildizlarini tadqiq etganligini ko'rishimiz mumkin. Yana Bahodir akaning eng katta xizmatlaridan biri shundaki, bizda o'zingiz bilasizki, eski paytda marosim folklorini sho'ro davrida o'rganilmagan edi. Hatto Navruzni ham o'rganishga taqiq bor edi. Bahodir Sarimsoqov dastlabki tadqiqotchilardan bo'lib o'zbek marosim folklorini tadqiq qildi. Va shu tadqiqida bir qancha folklor janrlari, xususan so'z magiyasi bilan bog'liq janrlar, o'sha badikni va boshqa yana masalan qo'ylarni bu farzand bolasini olmagandagi aytiladigan aytimlarni va boshqa aytimlarni va masalan yig'i allasini va shu kabi juda ko'p va bevosita Navruz bilan ham bog'liq tadqiqotlarni olib bordiki, bu tadqiqotlar xususan shu mustaqillikdan keyin o'zbek marosim folklorining keng rivojlanishiga katta xizmat qildi. Sajni ko'pincha Bahodir akagacha bo'lgan tadqiqotchilar, olimlar saj o'zbek adabiyotiga arab adabiyoti orqali kirib kelgan degan fikrni ilgari surgan edilar. Bahodir aka qadimgi runiy tosh bitiklarini tekshirib, qadimgi turkiy adabiyotni tadqiq qilib, saj o'zbek adabiyotida ancha avval mavjudligini isbotlab ko'rsatdi va uni turlarini aniqladi va o'zbek adabiyotida qanday voqi bo'lganligini o'sha kichik kandidatlik ishida kichik kitobchasida ko'rsatib berdi. Yana eng qiziq jihati shundaki, Bahodir aka novator folklorshunosidir. Ya'ni jahon folklorshunoslikda bo'layotgan yangi nazariy qarashlar, yangi ilmiy izlanishlarni bevosita o'zbek folklorshunosligiga tatbiq etuvchi folklorshunos edi.
Ve şu cihati bilen hem Allah'ı da ezdirilip duradım. Tam bana da etişim mümkün ki, şu özden keyingi folklorşunaslarının, cahan folklorşunaslığı nazariyesi ve cahan folklorşunaslığının en yutukları ki, aşna buluşu da, ular bilen haberdar buluşu da, Bahadır Salim sahibinin hizmetleri, o kişinin yaratken ilmi makalaları bir vasıta tasar kıyandığını görüşümüz mümkün. Ben ustazımız Bahadır Salim sahibinin hayatta görüşmeyeyim ben. O kişi bilen hem sohbet bulmayayım ben. Lekin hayalen o kişi bilen bir kadırdan bugün deyip, xos ustoz shogirdlik munosabatlarini o'rnatgandek his qilaman deb hozim. Va bu holat nima uchun shunday yuz berganligi, bu holat nima uchun menga shunday tuyulishi haqida o'ylayman va bu narsa qanday yuz berganligini o'zimcha tushunishga harakat qilaman. Bu holat menimcha bizning bolalik xotiralarimiz bilan ham bog'liq bo'lsa kerak. Hali biz maktab, o'rta maktabda ta'lim olayotgan paytimizda u kishining muallifligida chop etilgan 5-chi va 6-chi sinflar uchun mo'ljallangan o'zbek adabiyoti nomli darslik majmuasida biz birinchi navbatda o'zbek folkloriga oid qimmatli ma'lumotlar, xalq og'iz ijodiyotiga oid eng nodir namunalarni namunalar bilan bir tanishish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Ko'rganlarini oddiygina xalqning o'tmishi demadi. Aksincha, bularni haqiqiy xazina, ma'naviy yuksalish poydevori millat ertasining o'tmishdagi mayog'i degan fikr bilan yashadi. Bahodir aka bo'limda rejadagi ishlarni birinchilardan bu bajarardi. Keyin bo'limda ishlayotgan xodimlarni har birini o'zining tabiati, qaysi bir yo'nalishga nisbatan moyilligiga qarab mavzularni berardi. Va yil yakunlanishi arafasida shularni o'zi birinchilardan bo'lib stolning ustiga qo'yardi. Rejali ishni va boshqalardan ham talab qilar. Yana bir tomoni bo'limda ishlayotgan kishilarni bo'lim boshlig'i rahbar sifatida himoya qila olardi, institut rahbariyati oldida. Bundan tashqari biz 3 tomlik adabiyot nazariyasi loyihasi ustida ham ishlaganmiz. Bu loyiha ham deylik nemislarda, fransuzlarda, inglizlarda, ruslarda yozilgan yangi davr adabiyot nazariyasi kitoblaridan tubdan farq qiladigan kitob edi. Farqi shunday ediki, birinchi navbatda bu yerda faqat g'arb adabiyot nazariyasi ilmi masabi, ya'ni g'arbliklar adabiyot nazariyasi ilmini Aristoteldan boshlaydi. Qisman Platon va Suqrotga ham ekskurs qiladi-yu, lekin asosan Aristotelni asos qilib boshlaydi, keyin bu yog'i kelaveradi. Biz sharq badiiy tafakkurini eng katta-katta namoyandalaridan boshlab, o'sha Beruniydan, Ibn Sinodan, Farobiydan boshlab va arab va fors adabiyot nazariyotchilarining ishidan boshlab sharq adabiy nazariy tafakkurini asos qilib olib, keyin g'arb adabiy nazariy tafakkuri bilan jamlab turib, adabiyot nazariyasining 3 tomlik bir nashrini, 3 tomlik loyihasini amalga oshirganmiz. Afsuski, Bahodir akani vaqtliroq o'tib qoldi, endi taqdiri shu ekan. Shu bilan nashr yetilmay qolib ketdi. Hozir ham o'sha adabiyot nazariyasi bo'limini hozir professor Suvob Meliyev boshqaryapti. Hozir ham o'sha yerda shu domlaning seyfida turibdi shu. Bu taxminan shu 2000-yildan 2006-2005 yillar atrofida qilingan loyiha edi. Bahodir aka sharq adabiyotshunosligi tarixini ham, g'arb adabiyotshunosligi tarixini ham va zamonaviy adabiyot nazariyasini ham yaxshi biladigan olim edi. Shunday olim bo'lmasa uni jamlab turib alohida bitta proyekt qilish, ya'ni toza milliy nuqtai nazar asosida proyektni, o'sha 3 tomlik adabiyot nazariyasini loyihasini tuzish qiyin edi. O'shanda Bahodir akaning juda katta olim ekanligiga nainki men, balki butun institut xodimlari va atrofdagi barcha mutaxassislar amin bo'lishgan. Uning milliy qadriyatlarni o'rganishdan boshlangan ilmi dunyo ilmi faniga o'zgacha yondashmoqni, o'zgacha tahlil va taftish qilmoqni shakllantirdi. Natijada har bir adabiyotni o'zgacha kashfiyot, o'zgacha sinchilik bilan o'qidi. Har masalaga o'z fikri, o'z qarashlari mavjudligini isbotlay olgan olim bo'lib bo'y ko'rsatdi. U kishi adabiyot nazariyasi bo'yicha juda katta tadqiqotlar olib borgan. O'sha adabiyot nazariyasi 3 tomligini, loyihalarini o'zi yozganligi, o'zi shakllantirganligi haqida gapirdim va mana shu loyihaning eng asosiy qismini, xususan mana fors adabiy tafakkuri tarixini, xitoy adabiy tafakkuri tarixini,
یونان ادبی تفکر رو تارخانه، استتیک تفکر رو تارخانه و خودار کنه اوزی آزگانه ده. و کبکنه جانرلر نخم، مثلا کلاسیک جانرلر نخم با خودار کنه اوزی آزگانه ده. با خودار سرمساقب ادبیات نظریاسی یونالش ده. بر نشته یانگی کشفیاتلر کلده. بو کشفیاتلر 90 یلر دخلینگیم بوسه هم ازاق وقت آدملر اعتبارسیز قراده چونکی اوزه هر قنده یانگ کشفیاتلر بردن اعتبار گذاشته میاد، بردن قبول خورم میاد. خودش اون نقطه نظر دن، با خودارکان تورتنچی ادبی تور حق داده بر تحقیقات برمی تو کس توسان برنشیل داداش مثلاً، اول بار ازبک تلاد ادبیات جورنال ده نشر کردیم. لیکن ازاق وقتی چه بگیشیم اعتبار کنم گن، آرادان داداش مثلاً بر اون 12 یل وقت کندن که گن شما قلانه تورتنچی ادبی تور نام بلن، باشکه چراغ شکل ده مکمل لاشترد، ازبکستان ادبیات و صنعت گازت است اعلام کرد. علم ده. شونده نرسالر بولاری که بر زمانلر قبول کلینگیان خود بر اوزگرمز فرموله دی قبول کلینگیان اصرلر دامه ده بو کلد منا آدیک ادبی تورلرنی حقیده گپریلیک منا بز بلامز اپس لیریک و درم دنیا ادبی آشناسلیک علمه ده بو قبول کلینگیان اوزگرمز فرموله دی قبول کلینگیان کمه ده بر 2.5 میلیون بیره شون هرسه ادبیات شناسیک علم ده ثابتلیک بلن مستحکم اونش پرگن. با خدره که تورتینچه ادبی تور پریمیه خاکده اجایب بر نظری مقاله هست. و مقال متر قناتی سوزلرنه شو پریمیه ادبی تورگه منصوب ده اثبات کلیب کورسد. پریمیه جانره باشقه جانرلردن واقعیلیکنی ایدراکلاش نقطه نظر دارم. فرق کرد. یعنی بعد ادبیات فقط استتیک نقطه نظر نه اعتبار گذاشته و اساسی ماهیت استتیکه استیگ خورلدیم بوده. بو استتیکه و استتیکه آن جملگان بر ادبی تور. و بو مقال، مطال، تابشماق، مکسیملر، خناتلی سوزلر، خناتلی ایبارل را حق کرده. کوب لب فولکلور ژانرلر نه کامره بولاده. اولار گرچه بعد اثر نه ایچده کیتیم، لیکن علاوه ده ژانر صفت اهمیت که ایگه دیگه بر خراش نیلیار سرگن 90 یلر نه آخری 2000 یلر نه باشلارده بطور جمعیت ادبی جماعتیلیک بیت کسالی که یلوخ دو بکسالی نهات ابسورد پرستیک دیگن غربتگ ابسورد ادبیات نه اگزیستنسیالیزم فلسفه سانه اگزیستنسیالیزم که آید ادبیات نامونه لارنه کوتار کوتار کلا بو جدیم ادبیات تگی بر ایجابی حادثه صفت ده بو اگر ازبک ادبیات تا بونی موجودیکی ازبک ادبیات نیک رواجدن درک بیاد دیگن ده بر خراشلرنی ایلیار سروچی شاشماشاشار خلاصه‌لر شاشماشاشار ترغیبات‌لر آجالگن پایتی بولده و جده کب بحث‌لر بولده بو بحث‌لر معین نتیجه‌لرگه اپکیگن ورنلرم بولده معین مناده جماعتچلیکنی چلغتگن ورنلرم بولده من خود منشون دهی پایتی اکتا آلمنین کتا مقالاس چکتم بیدتاست سوان میلیفنی اصل ادبیات ازگولیکی خزمت دیگن مقالاس چکن یعنی اتماسچ که هیچ کنده ابسورد ادبیاتن اساسی ده بولار ایکن بو هیچ کنده بر یحشلیکی آب کمیده هیچ کنده خزمت خمیده معنویاتن باید میده بدییتنی هم باید میده آدمنی هم باید میده اصل ادبیات بو ازگولیک حق ده بولیش که ریدیگن خراشه و شنن کب اتمستن بخادر سرمساختن کسکن بر مناسبتلارن اکسیت روچه ابسورد معنیسیزلیک درده که مقالاش چکده و بو مقاله ده ابسورد اوزه غربده قیسی اجتماعی پسخلاگیک جرایانلارن نتیجه سی اولاراق پیدا بولده بونین پیدا بولیشی که سبب نمیده اونو دنیاگه آب چکن اونین وکللار اوزه قنده آدملار اولارن انسانیلیگی گمانیزمگی مناسبت شخصیت معنویت خنخه اونو اوزبیک جمعیت قبول قلیش کرک میوگ ما اوزبیک جمعیت بونو قبول قلدیگم بسه ادبیات یوتادم یا یوتقزادم دیگه مسئله ده جده یخش بحثلی مقالات چکنه ده وشه اوز زمانداشلار اوز بلن تینداش بگن کتا کتا آلوملار بلن بحثلاشی بوزنو خرشلارنه نظری اساس لگنه با خودرکن که بحثلارنه اونو اوزم گواه بگن من مثلا مدرنیزم که بخشنگن مقالات بار شورده جده جدی چکش کلگن Doğru, ondan ki Madrid'in vakti haberiz var. Bundan 20-30 yıllar olunca kattık baks gitti. Şu cereyanda baba kadarken Mozart'ın öz fikrini bildirdi. Ve o şurada Madrid'in minus taraflarını ve yangiligini hakkında hem açıp verdi. O şu cereyanda baba kadarken umman ilmi bakslarda, ilmi ilimde baba kadarken hakikaten can çiğir. İlim alamıda öz karışları و علمی یانگلیکلر بلن نام چکار آلده؟ دانلرنه این فundamental کت اثر داد من اش ایت کم بولاردم بعدیلیک میزانلر واساسلر
Yani hanımız badiy asar badiy asar deb ketaveramiz-ku, nima badiy? Asarning badiyligini nima belgilaydi? Ana shu jihatlari juda ham asosli ko'rsatib berilgan. Masalan, lirik kechinma tabiati, dramatik kechinma tabiati, paremik kechinma tabiati, epik kechinma tabiati bular adabiyotshunoslikning shoh asar shoh mavzulardan, eng asosli mavzulardan. Chunki mana shu badiiy ijodning tabiatini belgilagandan keyin ijodkorga shu nuqtadan nazar kelib chiqib baho bersa bo'laveradi. Ijodkor ana shu kechinmalarda qay darajada yangiliklari bilan, o'ziga xosligi bilan, novatorligi bilan, kutilmagan qirralar bilan chiqarib bera oldi. Mana shu tadqiqotchiga yaxshi bir dasturil amal bo'ladigan yo'nalishda. Mana shu yo'nalishni nomli uzoq yillar ishlagan. Shuning uchun bu turkum maqolalar, o'sha fundamental maqolalar ko'pchilik buni tan oladi. Ana shu ma'nodan kelib chiqadigan bo'lsak, domlamiz adabiyotshunoslikning fundamental masalalar bilan shug'ullangan. Undan tashqari, Bahodir Sarimsoqovning adabiyot nazariyasiga doir ishlari Alisher Navoiy ijodi bo'yicha bor. Masalan, Navoiy ijodini, Navoiy g'azoliyotini juda ko'plab mutaxassislar o'rgangan, lekin nazariy jihatdan bir yangilik o'laroq kashf etilgan tadqiqotlar, maqolalar u darajada ko'pmasda. Xuddi shu ma'noda Bahodir Samsoqovni birinchi marta Navoiy g'azaliyoti misolida kashf etgan nazariy bir kashfiyoti bu Navoiyda g'azal muloqot shakllari degan bir maqola edi. Navoiyning g'azal muloqotlarini, ya'ni muloqotga qurilgan g'azallar va Navoiygacha shu narsa bormidi? Bo'lsa, Navoiy bunga nima yangilik olib kirdi va Navoiyning g'azal muloqotlari qaysi jihati bilan mumtoz adabiyotda yangilik va badiiy jihatdan qanday yangiliklarga ega degan savolga javob beradigan bir maqola edi. Bundan tashqari Navoiy ijodida Anjam Beyman hodisasi degan narsa. Bu Anjam Beyman hodisasi badiiy ko'chim bilan bog'liq bir poetik usul, mana shu haqida ham juda chiroyli bir maqolasi bor. Bahodir Sarimsoqov o'zidan izdoshlar, o'zidan o'zlikni anglatuvchi shogirdlar qoldirgan shaxs. Bitta qizimiz otani izidan ketdi. Lekin otani izidan vafotidan keyin uni izlaridan, ularni izlaridan yo'lga tushgan qizimiz Maraga yeta olmadi. Bevaqt o'lim ularni ham olib ketdi. Yozuv ishlari esa stol ustida qoldi. U ishlari xuddi shu otasini ijodini, ijodiy merosini yuzasidan edi ilmiy ishi. Odamzod qo'lidan kelgancha yaxshilik qilish kerak ekan. Endi bu ishni qoldirib, qizim boshqa mavzu olishga majbur bo'lgan. Undan ham ishlagan, bunisidan ham ishlagan va shunday qilib ikkala ish ham shu vafoti bo'lganlaridan keyin qop ketdi. Endi shu qop ketmasin shu qizni ishlari deb buni qayta ishlab olimlarni, rahbarlarning tavsiyasi bilan shu narsani biz chiqardik. Buni to'plab nashrga tayyorlash qizim, ikkinchi qizim va o'zim nimamizdan bo'ldi mana. Sukunatning mungli qo'shig'i deb ataldi bu kitobcha. Otasining ortidan ketgan qiz yetmagan marraga uning shogirdlari, izdoshlar yetayotgani ayni haqiqat. Olim qoldirgan meros ne-ne olimlar tug'ilishiga sabab, ilmiy maktablar ochilishiga tamal toshi bo'lib qolaveradi. O'z davrida oxiriga yetmagan ishlar bugun shogirdlar tomonidan o'rganilib, ilm bo'stonining gullashiga, ilmiy salohiyatning oshishiga sabab bo'lib kelmoqda. Shogirdlar mana vafotlariga 17 yil to'layapti. Shu paytgacha biz bilan birga, xuddi bizning oila a'zolarimiz deydi ular. Endi nima himoya qilib chiqqan nomzodlik, doktorlik ilmiy ishlarni himoya qilib chiqqan shogirdlarni bundoq yig'ib kelsangiz 40 ga yaqin ekan. Hali tug'ilgan kunlarida, hali bayram kunlarida tinmasdan shu telefonimiz tinmaydi-da shu kunlar jiringlaydi, tabriklashadi, boshqa qilishadi. Yo bo'lmasa o'zlari kelib qolishadi, shoshib. Viloyatdagilar ham kelib xabardor bo'lishga harakat qiladilar. Mehr, buni nima sababdan bu narsa? Chunki ular o'sha shogirdlarga keraklicha bilim va mehr bera olganda. Shu bergan mehrlariga javoblari deb o'ylayman. Davr silsilasi, taqdir o'yinlari uni chalg'itmadi. U sobitlik va qat'iyat bilan millat menini izladi. Topganlarini o'z ilmiy asarlarida, maqolayu tezislarida aks ettirdi. Dunyoga, adabiyot olamiga mening menim, mening millatim,
mening adabiyotim deb hayqirishga shaylandi. Bu shaylik avlodlarga meros, adabiyotga bo'lsa yuksak ilmiy yuksalish sifatida kiritildi.